Assalomu alaykum. Bormisizlar azizlar, qadirdonlar. Siz bilan ko'rishib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Efirda Sketch Show. Demak, ekranga yaqinroq o'tirib, yaxshiroq joylashib olishingizni iltimos qilamiz, chunki biz o'z namoyishlarimizni boshladik. Muhabbat. Marhamat. Yaqinda ishtaha. Nima xizmatlar bo'lsa, bemalol tortinmasdan aytib turasiz. Shuddamiz, xizmatdamiz. Kechirasiz. Nimaga ovqatingizdan spirt hidi kelyapti? Ovqatdan spirt hidi? Spirt hidi? Endichi. Yo, kelmayapti. Yoqimli ishtaha. Qulaqdan. Alo, medianı balanslarga qo'l qo'yib qo'ydim. Ha. Endi eshit, Zak Production'ni balansini, 17 million o'tish kerak yoqqa. U 17 millionni qabul qilasan-da, 2 millionni chiqarib yuborasan. Ha, o'sha har doimgi padoxodni mana shunaqa narsalarga chiqarib yuborasan. Keyin menga qara. Eshitasanmi? Ha. Men bitta balanslarni bitta tekshirgan. 17-chi chislogacha, 17-chi chislogacha qanaqa o'tdi? Pul nima bo'lgan, qanaqa bo'lgan, hammasini menga hisobotini jo'natib yubor. Ha, shunda Excel ga tushirasan-da, Telegram orqali jo'natib yuborasan. Bo'ldi. Ha, hozircha shu. Xo'p, mayli. Ha. Bo'ldi. Ertaga GoStatda ko'rishamiz. Xo'p. Aş hammasini qo'shsa 23 bo'lar ekan mana. Azizlar, juda bir qiziq holat. Fransiyada hatto uyingizda it saqlaganingiz uchun davlat moliyaviy yordam berar ekan. Navbatdagi sketchlarimiz davom etadi. Endi o'g'lim, sen yosh bo'lamassan. Senga bor haqiqatni aytib beray. O'sha yostig'ingni tayiga sovg'a solib qo'yadigan ham qorbobo emas edi. Men solib qo'yardim. Senga hamma sovg'alarni qorbobo emas, o'zim borib supermarketdan sotib olib kelib berardim. Qorbobo yo'qmi? Yo'q, qorbobo yo'q, bo'lmagan, bo'lmaydi ham, yo'q narsa u. Endi kapchevani bo'lmasam o'zingiz olib berasizmi? Qorboboga xat yozdim kapcheva so'rab. Men nima deyapman? Senga bitta qor qizni olib beraman endi. Kapchevasi bo'lsin qor qizi. Vay zamonaviy kuyov bo'lmay ketdi. Dadasi, eshitishimcha yangi kotiba olayotgan ekanmisiz? Ha. Aytib qo'ying. Chiroyli, bo'yi 1.80, ozg'in, beli ingichka, lablari shirilgan, sochlari uzun qiz bo'lmasin. Tushundim. Bo'pti, ertadan ishga chiqar ekansan-da bo'lsa o'zing. Azlar gruzinlarda juda ham bir qiziq odat bor ekan. Ular ichib turib hech qachon rolga o'tirishmas ekan. Agar siz gruzinlarningki mehmonga borib, ichsangiz, bemalol ko'proq ichkilik iste'mol qilsangiz, bemalol politsiya qo'ng'iroq qilib, "Men hozir ichib turib rolga o'tiraman, bir falokat sodir bo'lishi mumkin" deb
ogohlantirsangiz, politsiya kelib sizni va mashinangizni tekinga aytgan manzilingizga olib borib qo'yishar ekan. Qalay? Labbay. Tushvarani ham sanabsiz. Davom etamiz. Ipodrom Chilonzor. Chilonzor keling singlim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Chilonzorga borib qo'ying, iltimos. Xo'p, bo'ladi. 3000 ga. 3000? Ya, 3000 ga to'g'ri kelmaydi. Qizim mayli 10000 ga borib qo'yaman. Yo'q, yaqin u. O'zi 3000 pulim bor xolos, amaki. Voy, qizim, hozir benzin narxi nechta pulligini bilasizmi hozir? Uni ustiga yana oshadi degan gap bor. Shoferlar iltimos qilishayotgan ekan, yana 1-200 oshiringlar deb. İltimos 3000 ga borib qo'yaman. Yo'q, qizim, to'g'ri kelmaydi. To'g'ri kelsa jonim bilan. Xolos, iltimos. Yo'q, 10000 bo'lsa olib borib qo'yaman, marhamat. 3000 pulim bor xolos, to'g'risi. Voy. İltimos olib borib qo'ya qolmang. Men jonim bilan olib borib qo'yar edim. Hech to'g'ri kelmaydi-da. Benzin borgunimcha 3000 dan ziyod bo'lib ketadi lekin. 6000 bo'lib ketadi. İltimos, 3000 pulim bor xolos. Yetib oling uyimga. Meni qiynamang qizim. Menga noqulay bo'lyapti sizni bu gaplaringizni eshitish. To'g'ri tushuning qizim. 10000 pulingiz yo'qmi? 3000 xolos deya pulim. Ha. O'tira qoling. Rahmat. Mikrofonni qo'yib oling xolos siz. Ana, keldi. Aka, sizda 10000 bo'ldi. Rahmat, salomat bo'ling. Mana 5000. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Aka, 10000 dedim. Hazillashmang. 2 barobar kam beryapsiz. 5000 demadim-ku. Ukam, o'zing ham keldingmi? Insofi bilan-da. Rahmat. Azlar sevishganlarning bir-birlariga moyilliklari uchrashuvning birinchi 4 daqiqasida hal bo'lar ekan. Demak, navbatdagi sketchlarimiz sevgi mavzusida. Ketdik. Avaraho, o, avaraho degan sevganlarni ham ko'rganmiz. Hey, bu boshqa nimalarni ko'rmadi. Davom etamiz. Siz mana aldagan ekansiz. Nima deb aldabman sizni? 4 xonali uyim bor deb, 2 xonali uyga bordingiz. Toy baraka topkur. Masalan, nima aldingman? Rostagasi uyimiz 4 xona edi. San seplaring kelmaguncha. Al, 2 xona sani seplaring bilan to'ldi. Eshigini ochib bo'lmayapti, unga yaqinlashib bo'lmayapti. Aytgancha balkonimiz ham bor edi. Balkonda ham sani narsalaring. O'zimiz ham tiqilib qoldik hozir. Hali yuklarim oxirgacha olib kelganim yo'q. Bir xonali uyda yashayotganmizda. Tasavvur qil, turmush qurdigan deylik. Kirlarni yuvib olasanmi? Voy, kir mashina bor-ku. Hop, supursidir qila olasanmi, hech bo'lmasa? Pulisi o'zlar chiqib ketgani, o'shanda qilamiz. Onamga xizmat qilasanmi? Onamga? Abror aka, hozirgi paytda uy bekalari bor. O'shalar qarashadi, pulini to'laymiz. Unda uylanib nima qilding? Xotin olib. Azlar, Norvegiyada 8-chi sinfgacha o'quvchilar baho olishmas ekan. 9-chi sinfdan boshlab baho olishni boshlashar ekan. Hurmat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xushvaqt bo'ling, Zokir Juraqulovich. Sizdan juda ham minnatdormiz. Maktab ma'muriyati minnatdor. O'quvchilar, sizni tashabbuskorligingiz, sizni shijoatingiz, sizni jonkuyarligingiz bizga juda ham ma'qul. Hamma yoq obod bo'lyapti, bitmagan remontlar bitiyapti. Lekin bitta narsani aytmoqchiman, agar xafa bo'lmasangiz. Shu qizlarga beton qorish ozgina bo'lmapti. Begonala eshitsa gap bo'lib ketmasin deb qo'rqayapman. Tushundim, Zuhrat Ayronova, hozir bu xatoni to'g'rilaymiz. Xo'p, tushundim, tushunarli. Juda ham tushunadigan odamsiz. Xo'p. Ha, bolalar. Qizlarning qo'lidan lapatkalarni olinglar.
Bir tane oğul balılar karıydı. Kızlar tam geçkiyle şifir kakasıyla. Ötetken bana toptak kaldı. Rahmet. İş kılıp. Bol da. Rimon, İhsan Aman bitti o aslında. Tamam. Pratikan. Sarık. Sap sarık. Profesör. Fatma Çumçuk. Bedana. Yaxşı. Mən sənlərə laqab qoyuşdu göstərib qoymam. Mən kimman? Balki ayıq palvandır mən. Balki pandadır mən. Balki bir sənaqay fildir mən. Mənə şnaqa bolsun. Kim mən? Zakir Jo'raqulovich. Ana şunda bolsun. Laqab qoyuşdu göstərib qoymam sənlərə. Azlar qarang, Fransiyada kechqurun 9'dan keyin apteka va do'konlar ishlamas ekan. Faqatgina arab va turk emigrantlari ochgan do'kon va aptekalar bundan mustasno. Navbatdagi sketchlarimiz apteka mavzusida. Ketdik. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling, nima xizmat? Kechirasiz. Erimga qaysi birini tavsiya qilasiz? Validolnimi yoki valerianakami? Qaysi biri kuchliroq o'zi? O'zi nima bo'lgan o'zi? Nima? Endi bo'ladi. Nima bo'ladi? Bugun so'ramasdan 2 millionli tufli olib qo'ydim. Shunga tushundim. Eringizdan so'ramasdan 2.5 million pulni ishlatib tufli olgansiz. Unda sizga mana validol, mana valerianka ikkalasini ham ichirasiz-da. 15 daqiqadan keyin o xabarni aytasiz. Keyin orada distansiya ushlang. Iloji bo'lsa ko'zga ko'rinmang. Xo'p, rahmat. Agar eridan 5 so'roq 2.5 million, 3 million pulni ishlatadigan ayol bo'lsangiz, iltimos meni ham ko'zimga ko'rinmang. Xo'p, unda yana kelishim mumkin-da, bir pochka berib yuboraman. Salom. Qanaqa dori kerak? Spirt bering. Retsepti bormi? Retsept bo'lsa o'zim tayyorlar edim. Tayyoridan bering. Puliga gap yo'q. Azlar 1981-yilda futbol tarixida eng uzun o'yin sodir etilgan. Bu ham bo'lsa Irlandiyaning 2 futbol klubi orasida 3 sutka davom etgan. Navbatdagi sketchlarimiz futbol mavzusida davom etadi. Marhamat. Bolla, kayfiyat ko'taringlar. Kayfiyat ko'tar, kayfiyat bilan o'yin bo'lsin. Davay! 5x5. 28. 612. Ha, mana qara, bugun g'alaba, faqat g'alaba uchun o'yin bo'ladi, maylimi? Oldingi safar yutqizganlaring uchun bilasizlar, men sizlarga stadiondagi bakalashkalar terdirganman, to'g'rimi? Bugun yana bakalashka terdiryotmay. Ha? Qani Pardayev bilan Qo'chqor. Ha? Xafa bo'ldimi? Yo'q. Bakalashka terdirganimga oldingi safar. Yo'q, qaytanga xursand bo'ldi.
Boy telefon olsam kemizam oyun getsem. Ya bormayım am. Ama baklaşkadan futboldan kora daromat kattaroq ekan deb etdi. Baklaşka taşa vormas ekan sen etkençe. Oyundan keyin kelib baklaşkadan yığıp ketarkan yani. Pardayıp qaysın yaqın sen yaqın mı deyin? Pardayıp aytıp koy. Nima kesin mi oyunga? Yo, mende hem iki maşına baklaşka var. Yarım nafıla derim. Bugün galiba. Katta. 4 kere 4. 36. 37. Azizlar, bu tınıp tınçımaz Xitoyliklar akıllı savat oylab topishibdi. Demek siz supermarketga kirganingizda o'sha savatga mahsulotlarni olib joylayverasiz. Joylashingizni o'zida u hisoblab datchigida demak necha pullik xarid qilayotganligingizni ko'rsatib boradi. Kassaga borganingizda pulini to'lasangiz, demak hisob-kitob tayyor turgan bo'ladi. Shunda olasiz mahsulotlar uyingizga ravona bo'lasiz. Davom etamiz. Navbatdagi sketchlarimiz shu mavzuda bo'ladi. Abror. Ha. Mana bu kalbasa nech pulidi? Qaysi? Mana bu. 2-3 oydan beri sotilmagan bor. Akalam shunday vatravleniya bo'lib qolgan kalbasami? Ha, o'sha o'sha nech pul? Nima qilasan uni? Xaridor bor. 50 ming so'm ol. Xo'p, 50 ming. 50 sauzer. 50 sauzer? Ha? Yes, yes. Okay. Okay. Thank you. Thank you. 3000. Az. Mana. Mayda mı? Mayda. Kechirasiz, aka. Ya 1000 so'mni qarab ko'rasizmi? Uchman. 1000 so'mni qarab ko'rasizmi? Ko'rsating, qarab ko'raman, mayli. Mayli, zdachi kerak emas. Markaziy Osiyo ayollarining go'zalliklarining siri bu qalin qoshlaridadir. Shu sababli Markaziy Osiyoda istiqomat qiluvchi qizlar qoshlariga o'sma qo'yishgan va g'arb ayollaridan ajralib turishgan. O'zimizdikidan qo'ymasin deganlaridek, omad qizlarimizga qomat. Sog' bo'linglar. Davom etamiz. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Bilasizmi, menga manikyur, pedikyur, ana shlaklar, spalar, haligi massajlar hamma narsa qilinglar. Xo'p, bo'ladi. Bugun boshqacha xursandsiz, tinchlikmi? Ha. Xo'jayinimga o'zimga qarashim kerak. 200 ming bering desam, shundoq menga bosh oyoq qarab 500 ming berdilar. Boshlaymiz. Xo'p bo'ladi. Qo'yaman. Ana yoqdimi? Juda ham chiroyli chiqibdi, rahmat. Nima kimga ketdingiz? Raqamingizni yo'qotib qo'ydim. Voy, bu safar yo'qotmaysiz. 3000 degan lakda yozib qo'ydim raqamimni. Demak, azizlar, siz bilan xayrlashadigan vaqt yaqinlashdi. Eslatib o'tamiz. Bizning ko'rsatuvimizga o'zingizni fikr mulohazalaringizni yo'llashingiz uchun ekranda manzillarimiz yozilgan. Siz bilan hech qachon xayrlashmaymiz. Yaxshi niyat ila ko'rishguncha deymiz. Ko'rishguncha azizlar.